Yana shunday ajoyib kunlarda turibmizki, hozir juda ko'p vatandoshlarimiz, hamqishloqlarimiz hojilarga, umra hajlarga borib kelyapti. Yurtimizdan mana qo'shnilarimiz, singillarimiz, opalarimiz juda ko'p hozir tushadi. Hammalarini Alloh mana shu qilgan safarlari bexatar bo'lsin. Davramizda o'tirgan hoji akamlar mana juda ko'p o'tirishdi. Alloh hammalarini qilgan ziyoratlari muborak bo'lsin. Yana ashlarga borib qayta tavob qilishga ro'z nasib eylesin. Bormaganlarni borishga ro'z nasib eylesin. Yurtimizda hojilar ko'paysin. Men bundan bir 20-25 yil burun shu hojilar degan bir qo'shiq aytardim. Shunda shu niyat qilardik-da, hojilar ko'paysin dedi. Mana niyatimizga erishdik. Ko'pchilik borib keldi, shular qatorida biz ham mana shu ziyoratlarni ado etib keldik. Alloh hammamizni shu ado qilgan ziyoratlarimizni muborak etsin. Yoqimli ishtaha salomat bo'linglar. Shu qo'shiqda hozir e'tiborlarga havola qilamiz. Sanjarbek to'ylar muborak bo'lsin yana bir bor. Shu o'ylagan, mana shu kelayotgan qiz sizga farzand bo'lib qolsin. Shu aqiqa to'ylarida ham diydor ko'rishaylik. Salomat bo'ling. Ixlos qilib besh vaqt namoz ibodatga Parvardigor marhamati shafoatga tunlar yillab erishdingiz saodatga muborakbod qilaysin ey hojilar, ziyoratlar qilaysin ey hojilar. Muborakbod qilaysiz ey hojilar, muborakbod qilaysiz ey hojilar. Odam ato izlaridan yurdingizmi? Odam ato izlaridan yurdingizmi? Halilulloh dargohida turdingizmi? Ismoilni ahvolini ko'rdingizmi? Ziyoratlar qilaysiz ey hojilar, muborakbod qilaysiz ey hojilar. Ziyoratlar qilaysiz ey hojilar, muborakbod qilaysiz ey hojilar. Toshlar otib quvdingizmi shaytonlarni? Qiyofasi odam sifat hayvonlarni birga olib keldingizmi rahmonlarni? Ziyoratlar qilaysiz ey hojilar, muborakbod qilaysiz ey hojilar. Bir tomoni qizil dengiz, qora havash
Hüsn yotgan shoh qudumni ko'rib yakkash Zikriyoning qismatidan bo'lib sarchash Zikriyoning qismatidan bo'lib sarchash keldingizmi ziyoratdan ey hojilar muborakbod qilaysizmi ey hojilar gunohlardan forig' bo'lib qaytdingizmi yuzingiz nur yorug' bo'lib qaytdingizmi ulug'lashib doğru bulup kaydınızmı mübarek kılaysızmı ey haciler mübarek kılaysızmı ey haciler mübarek kılaysızmı ey haciler ziyaretler kılaysızmı ey haciler ziyaretler kılaysızmı ey haciler